33 gektar maydon 504 milliard so'm. Davlat rahbarining topshirig'iga asosan bu mablag' aynan biz turgan hududga nima uchun sarflandi? Albatta sabablar juda ko'p. Koronavirus pandemiyasi butun dunyoga tarqalib, insonlar hayotiga katta xavf tug'dirmoqda. Mamlakatimizda o'z vaqtida ko'rilgan chora-tadbirlar xalqimizning chuqur tushunishi va sabr-toqati bilan bu ofat jilovlanib, ommaviy yoyilib ketishining oldi olinyapti. Qisqa fursatlarda davolash, profilaktika muassasalari va karantin zonalari qurilgani bunda muhim omil bo'ldi. Xususan yangidan bunyod etilayotgan majmuada statsionar joylarning hammasi bloklangan. Har bir xona avtonom. Davlatimiz rahbari tibbiyot majmuasiga tashrif buyurib, kasalxonadagi yaratilgan barcha sharoitlar bilan atroflicha tanishdi. Zamon o'zgarayapti. Umuman dunyo tibbiyoti sinovdan o'tayapti. Hozirgi dunyoda katta-katta muammolar ochilib qoldi. Agar qaysi davlat shu muammolarni ko'ndirang ochilgan muammolarni uddabronlik bilan, vazminlik bilan, og'irlik bilan shuni yechsa, kelajagi bor. Ruxsatdan foydalanib, men shifokorlarga pandemiya bilan kurash bo'yicha qahramonona qilgan mehnati uchun o'zim xalqim nomidan minnatdorchilik bildirmoqchiman. Lekin shu bilan birga bizga bu juda katta saboq bo'lishi kerak. Sabah degani mana shu pandemiya hammamizni ko'zimizni ochdi. Kamchiliklarimizni ham ko'rsatib qo'ydi. Nimalarga biz e'tibor berishimiz kerak? Qanday ishlashimiz kerak? Telemeditsina yoki informatsion texnologiyalarni rivojlantirish bo'yicha ishlash kerak. Baribir bilim bo'lgan joyda, ilm bo'lgan, tibbiyotga e'tibor bo'lgan davlatda kelajagi bo'ladi. Mana shunday agar zamonaviy shifoxonalarni qurmas ekanmiz, hozirgi zamonga munosib tibbiy xizmat qilolmaymiz. Bu aksioma. Mana telemeditsinani yaxshi deydi. To'g'ri, u juda yaxshi. Lekin telemeditsinani tushunish, uni bilish, uni o'qish uchun sharoit kam. Shu telemeditsinani chuqur o'rgatish yo'qda, soat yo'q. Ikkinchidan, o'qitadigan domlaning o'zi yo'q. O'zbekistonda bir paytlari bu sohada ham ilmiy markazlar ilm juda kuchli bo'lgan. Biz rivojlangan edi bu soha. Lekin keyin maktab yarata olmadik-da biz. Oldingi kitoblardan o'qigansiz, lekin siz o'qigan paytda ham sekin ilm pastga tushib boshlagan. Ayniqsa yuqumli kasalliklar bo'yicha. Bizda eng katta kamchiligimiz talabalik davrimizda. Agar sizlarga ilm berib o'qitganimizda edi, 3-4 kursdan keyin klinikaga kirib dars berganimizda o'zingizni sohangiz bo'yicha to'g'ri bo'lmasmidi? Eng katta sizlarning qiyin masalalaringiz shu. Mana qancha odamlar chetga borib qiynalib davolanib kelyapti. Lekin ularda ayblaring emas. Endi bizni ko'zimiz ochib hozir qanday qiyin bo'lmasin, Koreyadan, Germaniyadan yuqumli kasalliklar bo'yicha xususiy katta tibbiy ilmiy oliygohlar olib kelamiz. Hozirgi zamon juda og'ir sharoit. Hamma davlatlar ham katta sinovga tushib qoldi. Lekin shunga qaramasdan mana shunday markazlarga e'tibor berganimizda yakka-yagona maqsadi bitta. Kechagida qurishga ham, ishlashga ham haqqimiz yo'q. Eng katta masala mana shu markazlarda sizlarga sharoit yaratib berish. Lekin sizlar shu sharoitga munosib bo'lib, har bitta berga kirgan O'zbekiston fuqarosi davolanishdan rozi bo'lib ketish kerak. Mana eng katta maqsadim shu. Ko'p yo'nalishlar bo'yicha hozirgi texnika, informatsion texnologiya juda rivojlandi. Hozir sizlarning ishlaringizning ko'pini texnika hal qiladi. Shuning uchun sizlarda juda katta zamonaviy bilim bo'lishi kerak. Bitta narsani sizlar bilinglarda, baribir kelajakda raqobat paydo bo'ladi. Raqobat shuki, odamlar qayerga boradi? Kimga boradi? Doktorning nomiga boradi. Faqat bilimli informatsion texnologiya bilgan, kamida ikkita tilni bilgan shifokor mutaxassisga boradi. Qancha sizlar aqlli bo'lsalaring, to'g'ri xulosa qilsalaring, men o'ylayman, mana shunday qo'lgul va sadoqatli fidoi shifokorlar bilan birga oldimizga qo'ygan marralarga munosib bo'lib, bu dunyoda nomi ketgan shifoxona bo'lish kerak. Iloyi niyatlaring amalga oshib, mana shunday shifoxonalarda ishlash sizlarga nasib qildi. Rahmat. Hammamizda niyatimiz xalqimizga sadoqat bilan xizmat qilish. Tibbiyot majmuasida bir vaqtning o'zida parallel ravishda virusologiya, biokimyo va immunologiya, mikrobiologiya, parazitologiya bo'yicha eng ilg'or apparatlar o'rnatilgan. Majmuaning eng katta boyligi esa malakali vrachlardir. Maktabda qanaqa o'qigansiz? Endi maktabda o'rtacha o'qiganman, xudoga shukr, baholarim 4-5 bo'lgan. Biz hozir reanimatsiya va anesteziologiya bo'limining reanimatsiya zaliga kirib keldik. Tipida mana ko'rsanglar,
HEPA filtre degan, filtrle o'rnatilgan bu 3 tomonlama havoni tozalaydi. Doimiy havo tortilib turadi. Loyihasini chet el mutaxassislar bilan birgalikda tuzilgan va kurgalarda hamma narsa inobatga olingan. Har bitta bemorni nazorat qiluvchi uskuna markazlashtirilgan holda shifokorni kompyuterga ham chiqarib turadi. Bemorga ulangan turadi va bemorni har bir hayotiy ko'rsatkichlari shunda registratsiya bo'lib turadi. Sun'iy nafas olish apparati bu arzon uskuna emas, bu juda kerakli bo'lgan reanimatsiya bo'limiga har bitta bemorda o'rnatib chiqilgan bizda. Ilgari har bitta bemorda bo'lmagan. Bu yerda 72 ta o'rinimiz bo'lsa, 72 ta o'rinimizga 72 ta apparat turibdi. Demak, bir vaqtda o'zida 72 ta agar hech kim kasal bo'lmasin, 72 ta og'ir kasal bo'lsa, 72 ta bemorga bir vaqtda o'zida sun'iy nafas berish imkoniyati bor. Odamlarda kuchli vrachlar kam degan bir tushuncha bor. To'g'ri, bir vaqtlar bo'ldiki, maktablarga qochishni boshladik. Endi maktab deganim har bir o'zining sohasi o'zining maktabi bo'ladi. Xirurgiya maktabi, ginekologiya maktabi bizda asbob-uskunalar bo'lish kerak. Shulardan yetishmovchilik bo'ldi. Bizning mutaxassislar borib o'rganib keladi, qaytib kelgandan keyin u o'rganib kelgan narsalarini ishlata olmaydi bu yerda. Demak, bugungi islohotlar kuchli vrachlarni paydo qila oladi, to'g'rimi? Paydo qilyapti ham. Mana biz hozirgi kunda operatsiyaga kirdik, jarrohlik bo'limiga. Mana shu yuqumli kasalliklar bilan chalingan bemorlarda operatsiya qilish kerak bo'lib qolishi mumkin. Ulardan biri mana homilador ayollar. Ularga kesar va sechenya degan operatsiya qilish kerak bo'lib qolishi mumkin. Qayerda qilamiz? Hozirgi kunda bu savol har xil somatik kasalliklarga uchraydi. Hozir savol turibdi, ularni qayerga borib davolaymiz degan. Mana hozirgi kunda o'sha kasallarga shu yerda malakali yordam bersak bo'ladi. Birinchi izolyatsiyani, ya'ni alohidalashni hisobga oladigan bo'lsak, bu boks, polboks, toza zona, kir zona borligi tufayli, loyiha tufayli kasallik bemordan bemorga va bemordan tibbiyot xodimlariga o'tishini oldini oladi. Ya'ni bemorlarimiz va biz xavfsiz sharoitda ishlashimizni ta'minlab beradi. Bu tizim ilgari bo'lmagan, to'g'rimi? Bunaqa tizim ilgari bo'lmagan. Undan keyingisi diagnostika, ya'ni tashxislash etganingizdek, ya'ni bir nechta laboratoriya, virusologik laboratoriya, mikrobiologik, biohimik hamda bakteriologik laboratoriyalar, hattoki genetik laboratoriya virusni to'laqonli o'rganish imkonini beradi va tashxisni yanada ham aniq qo'yish imkonini yaratib beradi. Shahla, ayrim odamlarda bu koronavirus uchun aynan qurildi degan tushuncha bor. Bu to'g'rimi? Yo'q, bu tushuncha noto'g'ri. Chunki bu shunchalik loyihasi aniq o'ylab topilganki, ertaga koronavirus to'xolisi tugasa, bu klinika boshqa yuqumli kasalliklarga yoki boshqa kasalliklarga xizmat qilishi hisobga olingan. Bu markazni qurilishda biz bir nechta chet el ekspertlarini taklif qildik, xususan AQShdan, Germaniyadan, Janubiy Koreyadan. Biz ilmiy tadqiqotchi sifatida xalqaro anjumanlarda ilmiy ma'ruzalar bilan chiqamiz, chet el olimlari bilan aloqada bo'lib turamiz. Va oldinlari bir necha ilmiy jamiyatlarga kelinglar, birgalikda katta-katta tadqiqotlarni qilaylik deganimizda ular ko'pincha rad etardi. Nimaga? Chunki bizning bazamiz ularning standartiga to'g'ri kelmaydi. Endi mana shu markaz qurildi. Biz bemalol investorlarga, grant beruvchilarga murojaat qilib, bizning markazni ham inobatga olishini va ularning moliyasi, ularning mablag'ini to'g'ri joyga yo'naltirayotganligini ishonch bilan ayta olamiz. Umuman yo'laklar ham xavfsiz, to'g'rimi? Yo'laklar ham xavfsiz, hamma narsa xavfsiz bo'ldi. Hech qachon ichkaridagi havo tashqariga chiqmaydi bu yerda. Demak, biz hozir boks palatasida turibmiz. Birinchidan bu xohlagan odam bu ichkariga kirish imkoniyatini yo'qligi, ya'ni ma'lum bir ruxsat berilgan odamlargina ichkariga kira oladi. Buning uchun demak, ochishdan oldin birinchi kod teriladi, ma'lum maxsus kod. Undan keyingina ochiladi. Marhamat. Yana bir qulayligi shundan iboratki, agar bu eshikni yopmasak, bundan keyingi kiradigan eshigimiz ham ochilmaydi. Shuning uchun buni qattiq qilib yopish shart. Ana undan keyin biz ichkariga kirishimiz mumkin. Unda ham shunchaki ochilib bo'lmaydi. Tugmachasini bosish kerak va shundan keyin signal orqali ochiladi. Ha, demak, bu ikkinchi eshik ochiladi. Bu ikkinchi eshik. Yana hozir mana kirib borganimizda bizlar uchun hech bir bilinmadi. Bu yerda yana ahamiyatli tomoni nimadan edi. Har bitta xona yoki ma'lum bir yo'lakcha deydigan bo'lsak, har bitta yo'lakchaning o'zining ma'lum bir atmosfera bosimi bor.
Ya'ni tashqarida yuqoriroq bosim, ichkarida pastroq bosim bo'lgani uchun ichkari tashqaridan ichkariga kirayotganda havo ichkariga qarab o'tadi. Bu ichkaridagi havo tashqariga chiqib ketmaydi. Shu orqali bu yerda virus bo'ladigan bo'lsa, shu virus tashqariga chiqib ketmaydi. Demak, shaxsa tabiiy zamonaviy izolyatsiyaga olingan xona deb tushunish mumkinmi? Albatta, bu eng mukammal izolyatsion boks hisoblanadi. Yana bitta afzalligi shundan iboratki, har bitta xonada bu boks bo'ladimi yoki yarim boks xonasimi, bu mana mamnaqa maxsus tugmachalarni, ya'ni signal beruvchi tugmachalarni mavjudligi. Bu nima degani? Bu nafaqat infeksion kasalliklarda, balki har qanday yotoq kasalliklar bo'lishi mumkin. Buni keyinchalik boshqa profilga aylantirishimiz mumkin. Bu faqatgina oldin chet elda bo'lardi. Birinchidan buni bosganda tibbiyot xodimlariga signal ketadi, ya'ni shu bemorga hozirda yordam kerak yoki qarov kerak yoki nimadir kerak. Undan tashqari yana bu yerda gapirish funksiyasi mavjudligi, ya'ni mikrofonni mavjudligi. Ya'ni bemor o'zi turmagan holatda, kimdir chaqirmagan, bezovta bo'lmagan holatda bosib turib tibbiyot xodimi bilan muloqot qilishi mumkin. Tibbiyot xodimi shunda, agar buni izolyatsion deb hisoblaydigan bo'lsak, kirish shart emas bemor bilan muloqot qilish uchun. Biz hozir birga chiqib ketishimiz kerak, bo'lmasa tasvirchimiz chiqolmaydi. Albatta, eshikni yopmagunimizcha kengisi ochilmaydi, bizga tashqariga chiqish imkoniyati mavjud bo'lmaydi. Bir necha marta chet davlatlarga borib stajirovka o'taganman. Avstriya, Germaniya, Chexiya davlatlarida. Bu mana bizda PCR laboratoriyamiz deyiladi. Nima degani PCR, polimeraz zanjirli reaksiya. Bu eng zamonaviy tibbiy diagnostika hisoblanadi. Bakteriologik tekshiruv o'tkazish uchun natijasi 5 kunda, 7 kunda chiqadi. Lekin bu usul bilan tekshirilganda 5-6 soat davomida bemorga tashxis qo'yish juda ham oson. Chunki ishonsa bo'ladi, 99% ishonchli. Butun dunyo shu diagnostikani ishlatadi. Hozirgi kunda masalan, virusli gepatitlarni, sirrozlarni diagnostikasi yaxshi ishga qo'yilgan. Lekin o'tkir diareyalar, havo tomchi infeksiyalarda bizda sal muammolarimiz bor. Sharoit yaratilmagan. Masalan, diareyalarda albatta antibiotik ishlatamiz. Chunki biz diareyani chaqirgan sababni biz bilmaymiz. Uni biz tashxislab olamaymiz hozirgi kunda. Masalan, hamma bemorlarga mana shu PCR reaksiyasini o'tkizsak, diareyani chaqirgan virusmi yoki bakteriya aniqlanadi va aynan shu virusga yoki bakteriyaga dori vosita beriladi. Virusli diareyaga antibiotik berish shart emas. Antibiotikni asoratlar bo'ladi va keyin u antibiotik rezistentlik paydo bo'lishi mumkin. Demak, bu laboratoriya antibiotiklardan asosda qutulishimiz, kechishimiz uchun ham imkoniyat berar ekan. Shunaqa desak bo'ladimi? Shunaqa desa bo'ladi. To'g'ri.